Qo'shxotinlik oilalarning buzilib ketishiga sabab bo'ladimi? Mutaxassislar bu haqda nima deydi? Yoshlarda bo'lishning asosiy sababi yana bizni mentalitetimizda, bizni xalqimizni dinni noto'g'ri qabul qilishi. Yana kelib chiqqan holda masalan Muhammad payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamning nechta xotinlari bo'lgan. Islomda bu narsa halol degan narsalar bo'lyapti-yu. Lekin bu narsa islomda qanday qilib belgilab qo'yilganligi, u uchun birinchi ayolini ham roziligi bo'lishi kerakligi, bular nazarda tutilmayapti. Bu nazarda tutilishi uchun esa o'sha ajralish komissiyalarida, masalan, diniy idoradan kelgan inson bu narsani talqin qilib berish kerak insonga. U oilasini bajara olyaptimi? Oilasidagi munosabatlar qanaqa? Nima uchun oiladagi munosabatlar bu yo'nalishga kelib ketdi? Chunki men ko'pincha kattalarning gapini eshitayotgan paytimda masalan aytishadi, men agar sen meni gapimni qilmasang, men uylanaman desa erkak, ayollarimiz masalan bemalol degan gaplar bo'ladi. Lekin bizni hazil xususida yoki masalan oddiy qanaqadir replika sifatida aytilgan bemalol degan so'zimizni erkak to'g'ridan to'g'ri ma'noda tushunadi. Demak, men bu oilada qadrim qolmabdi. Men bu oilaga kerak emasman. Ish bitdi degan ko'rsatib qo'yaman. Chunki yillar o'tgandan keyin siz aytayotgan 40 dan o'tgan ayollarda ko'pincha jinsiy hayotga bo'lgan munosabat susayadi. Erkaklarda esa bu tabiiy jihatdan 40-45 yoshga borayotgan paytda oxirgi nafaslari bular ko'p holatlarda jinsiy hayotni aktivlashtirishni xohlaydi. Oiladagi bo'lgan nomutanosiblik ularni aktiv hayotga yetaklaydi. Mana yarashtirish komissiyasida ishlagansiz, xabarimiz bor. Yarashtirish komissiyasi meni hech ham bo'lmagan. Yarashtirish komissiyasi qanday ularning nizolarni hal qiladi, er-xotin munosabatlarini yarashtirishga harakat qiladimi? Faqatgina mana shu nikohni bekor qilish, masalan, biz nikohdan ajratish to'g'risida da'vo ariza taqdim qilganimizdan keyin o'sha mahallaga, o'sha komissiyaga yuboriladi. Mahalladagilar ko'rib chiqib, o'sha komissiyaning xulosasi asosiy rol o'ynaydi. Nikohni bekor qilmaslik masalasini hal qilishda. Mana o'sha nikohni bekor qilishni, o'sha masalasini ko'rib chiqadigan o'sha komissiyalar kimdan iborat, nimani hal qilishadi, shu bo'yicha bir fikr bering. Komissiyalarda asosan shu mahallalarda bo'lib o'tadigan holat ko'pincha. Hali ham bormi yarashtirish komissiyalari? Mahallalar bu bilan shug'ullanadi. Kerak bo'lgan paytlarda mutaxassislarni ham chaqirishadi, lekin yarashtirish komissiyalarida masalan shu mahallaga nima bosh-bosh bo'layotgan yoki shu mahallani hurmatli insonlari, birikta hurmatli insonlari, oila va mahallani qo'llab-quvvatlash bo'limlari shug'ullanadi. Oila va mahallani qo'llab-quvvatlash bo'limlari va masalan mutaxassis psixolog kelishi mumkin va diniy idoradan bo'lgan mutaxassis kelishi va bu oiladagi munosabatlarni ko'rib chiqishi. Lekin ko'p holatlarda hattoki shu yarashtirish komissiyasida bo'lgan vaqtimizda ham yarashtirish jarayonida biz mutaxassislar shu oddiy insonlar shu 2 yoshga yoki 2 ajrashadigan insonga aytmagan gaplarini aytishimiz kerak. Bu insonlar bizni gapimizni shu tariqa qabul qilishlari kerakki, bizga bog'liq bo'lgan narsa. Lekin yana o'z mentalitetimizdan kelib chiqqan holda albatta bu ammamni tog'asi, tog'amni ammasiga aylanadi-yu, bu Buxoro kichkina shahar, bular juda ham ko'p bir-birini taniydi, ota-onasini yoki boshqalarni taniydi. Bu juda ham hurmatli oila, siz nimaga bunga nima qilmayapsiz degan holatda yana ko'proq ayb qiz tomonga tushayapti. Va to'g'ri, uni sabrsizligi qaysidir tomonda, hayotga tayyor emasligi albatta oilani ajrashishiga sabab bo'ladi, lekin ba'zi bir holatlarda juda kulgili voqealar bo'lyapti. Masalan, menimcha oila tuzilish jarayonida siz aytgan ana shu shartnoma tuzilishi va shu shartnomada nafaqat erkak va ayolni bir-biriga bo'lgan munosabatda yoki ularni to'ydan ajralish jarayonida nimalarga ega bo'lishi va bo'lmasligi emas, bu yerda 3-shaxsni oilaga qo'shilgan holatida qanaqa hodisalar ro'y berishi va 3-shaxs javobgarlikka tortilishi mumkinligi haqida albatta bitta nima kerak, bo'lim kerak bu yerda. Tushunyapsizmi? Sabab chunki oilalar ko'pincha ajralishni asosiy sababi 3-shaxs qo'shilishi. Bu masalan keling, kuyovni onasini qaynona sifatida ko'rsalar, ko'pincha oilalarning buzilishini asosiy sababi qizning onasi bo'lyapti.
qizni onasi o'z qiziga qanaqa ayol bo'lish kerakligini, shu oilada o'zini o'rnini topish kerakligini, lekin bu o'rin hurmat, izzat, masalan, tavoze bilan yoki qanaqadir nima bilan emas, birovlarga qilinadigan hurmat va izzat bilan emas, qanaqadir o'zini kuchli tutish, oilada o'z o'rnini topish, har bir narsaga rozi bo'lmaslik, o'z haq-huquqini bilish yo'nalishida ko'rsatilyapti. Va bu qiz nimagadir to'ydan oldin oyisi bilan yaxshi bo'lmagan munosabatlari bo'lsa ham, to'ydan keyin qiz onasi bu qizni nima deydi, maslahatchisiga aylanyapti. Endi hamma va ham bir xil emas, Mana 80% oilalarda shu holat ketyapti. Lekin bir narsa borki, kelishuv bo'ladi-yu, er-xotin o'rtasida mediativ kelishuv bo'ladimi, nikoh shartnomasi bo'ladimi, chet ellarda masalan kelinki xiyonat, ko'pincha xiyonat qilsa, er yoki xotin xiyonat qilsa, undoq bo'ladi, bundoq bo'ladi. Lekin bizda mentalitetimizdan kelib chiqib, ko'pincha uchinchi shaxs deganda qaynona yo kuyovni onasi yo kelinni onasi aralashuvi uchinchi shaxs sifatida kiritilishi ma'qul deb o'ylaysiz. Bu bizni o'zimizning mentalitetdan kelib chiqib. Mentalitetdan kelib chiqqan holda emas, biz baribir shu davlatda yashaymiz va biz baribir o'z ishlarimizni ko'rib chiqish jarayonida mentalitetimizdan kelib chiqishimiz kerak, nima bo'lgan taqdirda ham. Lekin siz aytayotgan masalan xiyonat, bu men ko'rmaganman shu davrgacha. O'z hayotimda ham masalan yoki o'zimni praktikamda bo'lgan hayotimda ham ko'rmaganman bironta xiyonatsiz o'tgan oilani. Xiyonat degan taqdirda bu nima deydi? Hozirgi davrda xiyonat bu oddiy, hatto telefonda gaplashadigan oddiy, masalan qanaqadir bir-biri bilan bo'lgan bahslar ham, hatto Telegramda yoki masalan Instagram yoki boshqa nimalarda bo'lgan qanaqadir suhbatlar ham xiyonat sifatida tushunilishi mumkin. Xiyonatni nima qilgan paytda, ko'rib chiqqan paytda biz hozir asosiy bir xiyonatga kelsak, hamma ajralishi kerak. Tushunyapsizmi? Bu masalan keling, yigitni xiyonati, qizni xiyonati ko'rib chiqilayotgan paytda. Men shuni aytmoqchimanki, chet el praktikasidan kelib chiqsa agar, ularda ko'proq xiyonat e'tiborga olinadi. Bizda esa agar uchinchi shaxs deganda mana qaynona yo qaynisingil, qaynopa bo'lsa agar turmushga chiqmagan, mana shular ko'pincha uchinchi shaxs deb o'shanga ko'proq urg'u berishadi. Demak, bizni o'zimizni nimadan kelib chiqib aytyapman-da? O'zimizdan kelib chiqqan holat to'g'ri, lekin bir narsani aytib o'tish kerakki, masalan, xiyonatni masalan ajralish sababi deb ko'rsatgan paytda shu xiyonatni bo'lishiga nimalar olib kelganligini ham ko'rib chiqish kerak. Xiyonat o'zidan o'zi oilada kelib chiqmaydi hech qachon.